Ya mana unaqamni kim oldi? Mana uni sana qilaman deb oluvdi. Ya o'zingni unaqang yo'q bola. Anavi mana qildimda. Mayli, iftorlikka ular aytdingmi? Ananing vaqti yo'q ekan. Mana o'zining bugun anasi bor ekan. Ana bo'pti-da. Ozgina anaqa qilib tur, qizim. Ha. Bo'pti, dasturxonga olib kelgan kolbasa palbasalarni anaqa mana bunaqa qilib tur, anaqa qilaring. Olib kelgan hamma narsangizni ochib, anangiz chiqib yotibdi. Dada, anavi nima qilamiz shunda? Ya hali uni anaqa qilmadilaringmi? Siz uni bizga anona qildimadingiz-ku. Ya man uni anaqa qil deyishim shartmi? O'zinglardan bilib anaqa mana bunaqa qilib tashlasang bo'lmaydimi, bola? Aytdim man senga, o'sha ano qilaylik dedim. Ana nima qilding? Ha, anoni tagiga kiruvdim. Ana unaqa tegibdi. Yangi kiyimni anaqasini chiqardi. Bo'ldi, onangga ayt, anaqasi bor, anaqasidan anaqasi anaqalari ketadi. Nima edi uning ismi? Ana. Ana nima edi? Ha, ana mana, Babi. Oq kiyimlarni anaqasini chiqaryapti. Allergiyasi borlarni anaqasini chaqirmayapti. 100% Germaniyani xomashyosida anaqa qilingan ekanda bu. Vo, anaqa ekanda. Ozgina anaqa qilib tur, qizim. Qo'shni, bir oy oldin qarz oluvdingiz, bering endi, kerak bo'lyapti ya. Ha, sizlar anavi oila edinglar-ku, ha? Ha, qo'shni, bir oy oldin anavi oluvdingiz, anavi qiling endi, anavi bo'lyapti o'zimga ham. Ozgina aniq qilib tur endi. Biron joyga aniq qilib ketayotganimiz yo'q-ku. Anavi qilmang, qo'shni, anavingizga siqsa anavi qiling-da. Ye! Og'zingga qarab anavi qilgin, anunimdan ketmasan, bitta urib anuningni chiqarib qo'yaman. Hammaning ko'zi senda, to'lg'anasan jononim.